Bismillahirrahmanirrahim. 5-nji sawal, ya'ni Shayx Saymir rahimahullohga 5-nji sawalda shunday deb aytilgan ekanki, "Ma hiya aqsamu siyami?" Ro'zani qismlari nima? Haqiqatan ham mana shu savolda ham har birimiz bilishimiz kerak. Ya'ni ro'zani qismlari, ro'zani turlari. Ya'ni masalan Ramazon ro'zasi bor va yana boshqa ro'zalar bor. Mana shu ro'zalar qanaqa tur, qismlari qanaqa, nechta deb turib savol berilganda, Shayx Saymir rahimahulloh javob berib turib aytganlar. Roza asosiy 2 qismga bo'linadi. Roza asosiy 2 qismga bo'linadi. Farz rozasi bor va farz bo'lmagan roza bor. Endi farz rozasi mana Ramazon rozasi. Va yana gohida farz roza, gohida farz roza bir sababdan farz bo'lib qoladi. Masalan, kafforat yoki nazr qiladi bir inson. Mana shu orqali roza, ya'ni vojib bo'lmagan roza insonga vojib bo'lib qoladi, farzi ayin bo'lib qoladi. Gohida sababsiz bo'ladi ro'zani vojib bo'lishi. Masalan, mana Ramazon ro'zasi hech bir insonda sababi yo'q bu yerda. Balki bu shariat tomonidan mana shu Ramazon oyida ro'za tutasan deb turib, mana shariat buyurib qo'ygan. Demak, bu yerda bizi hech qanday bir nimamiz yo'q. Ya'ni mana shu Ramazon oyi farz bo'lishda bizi hech qanday bir, ya'ni hissamiz yo'q. Ba'zi ro'zalar bor, biz o'zimizga o'zimiz masalan vojib qilib olamiz, farz ayin qilib olamiz. Buni nima deb aytiladi? Nazr deb turib aytiladi. Masalan, qaysi bir inson men palonchi kuni mana shuncha o'zimga o'zim vojib qildimki, roza tutib beraman deb aytadigan bo'lsa, bu nazr qilgan bo'ladi. Yoki kafforat. Masalan, Ramazon rozasida kunduzi qaysi bir odam o'zini ayoli bilan qo'shilib qo'yadigan bo'lsa, u odam endi kafforat o'laroq 2 oy roza tutib berish kerak bo'ladi. Endi bu kafforat, endi boshqa kafforatlari ham bor albatta. Endi mana shu bitta kafforati shu. Demak, ya'ni mana shu odamga roza hozir bu yerda farz ayin bo'lib qoladi. Tushunarlimi? Xo'p, yana bitta ro'zani turkumi bor dedik, farz bo'lmagan. Endi mana shu farz bo'lmagan ro'za gohida muayyan bir ro'za bo'lishi mumkin, muayyan bir kunlarda va gohida mutlaq bo'lishi mumkin. Endi masalan, muayyanda misoli dushanba, payshanba kunlari ro'za tutishlik. Har oyda masalan 13, 14, 15larda ro'za tutish ayyamul biz yoki shunga o'xshagan masalan muayyan bir kunlar bor, ana shu kunlarda ro'za tutilaveradi. Xo'p, endi yana bitta ro'zani turkumi bor, mutlaq ro'za tutish. Ya'ni inson mana shu yilda qaysi kunda ro'za tutsa, tutaveradi. Lekin juma kunini xoslab ro'za tutishdan qaytarish kelgan. Ya'ni faqat juma kunini xoslab tutishlik mumkin emas. Illo juma kuni bilan birgalikda boshqa jumadan oldin, masalan, payshanba kuniga qo'shib jumani yoki bo'lmasa shanba kuniga qo'shib tutsa bo'laveradi. Va yana xuddi shuningdek, inson mana shu har qaysi kuni roza tutsa bo'laveradi deyapmiz, lekin boshqa ba'zi kunlar bor roza tutish mumkin emas. Mana juma kunini xoslab tutish mumkin emas va yana shu bilan birgalikda hayit kunlari, ya'ni Ramazon hayiti yoki bo'lmasa Qurbonli hayiti, mana shu hayitlarda roza tutishligi mumkin emas. Va yana ulamolar aytadiki, xuddi shuningdek ayyamut tashriq kunlari, ya'ni bu masalan Ramazon hayiti bir kun bo'ladi xolos. Lekin Qurbonli hayitchi, u 3 kun yana qo'shimchasi bor. Uni ana shu kunlarda ayyamut tashriq deb turib aytiladi. Ana shu kunlarda roza tutishlik mumkin emas. Illo 2ta odam tutsa bo'ladi. 2ta odam tutsa bo'ladi. Hajga borgan odam, hajga borib turib qiron hajini qilayotgan bo'lsa. Ya'ni qiron degani umra bilan hajni bitta qilayotgan odam. Ana shu odam qurbonligi yo'q bo'ladigan bo'lsa, qurbonlik yetalab bormagan bo'lsa, o'zi aslida qurbonlik yetalab borish kerak. Chunki u odam o'zini bitta safar bilan ikkita ibodat qilyapti. Shuning uchun ham ana shu ne'matga shukrona tarzda o'zi aslida bir qurbonlik qilish kerak. Lekin qurbonlik qilmaydigan bo'lsa, yo'q bo'ladigan bo'lsa, ana shu odamni roza tutsa bo'laveradi. Roza tutsa bo'laveradi, 10 kun roza tutib beradi. Va yana xuddi shuningdek, tamattu hajjini qilayotgan odam, ya'ni birinchi odam boradi-da, umra qilib qo'yadi, keyin umradan halol bo'lib, keyin haj mavsum kelgan paytda hajga shunday ihrom bog'lab kirib oladi. Ana shu odam ham nima qilishi kerak bo'ladi? Agar qurbonligi yo'q bo'ladigan bo'lsa, roza tutib bersa bo'laveradi. Ayyamut tashriq kunlari. Bo'lmasa, boshqa hech qaysi bir kishi ayyamut tashriq kunlari roza tutishligi mumkin emas. Tushunarlimi? Lekin mana aytganimiz, mana qiron haji yoki tamattu hajini qilayotgan odamlar mana shu kunlarda roza tutib bersa bo'laveradi. Hajda roza tutib bersa bo'ladi. Hajda 3 kun tutadi, qaytib borsa, ya'ni 7 kun tutadi o'zini ahliga qaytadigan bo'lsa. Demak, ro'zani qismlarini mana qisman tushungan bo'ldik, vallohu a'lam.